Yine sizler bilan Osiyo Xaker kanali AliExpress haqida video qilishda davom etamiz. O'tgan safargi videomizda kommentariyada yozibdilar, shu sababi AliExpressda qanday qilib to'g'ri manzilni kiritish haqida, ya'ni dostavka adresini xato kiritib boshqa joyga pasilkalar ketmasligi uchun, zakazlar ketmasligi uchun to'g'ri kiritish haqida video qiling debdilar. Shuni bugun qilib ko'rsatamiz, bir boshdan qanday qilib to'ldirishni. AliExpressga o'tasizlar. Ana bu yoqqa adres dostavki degan joy bu. Chizib ko'rsatay. Mana adres dostavki. Shuna bitta bosasizlar. Уже bormanda Dubai Novi adres dostavki. Boshlaymiz. Bu yerda faqat lotincha kiritish kerak. Ya'ni o'zbekcha o'zimizni ruscha harflar bo'lmaydi. Birinchi ism familiyalar. O'zimniki. Keyin ochishni ham bilish kerak. Nimadir nimadir. Masalan, taxminan o'zimniki emas. Endi telefon nomerlari. Masalan, o'zimnikini yozadigan bo'lsam, mana. Keyin oddiygina Buxoro deb yozasizlar. Ya'ni sizlar Buxoro bu lipoy joy bo'lsangiz, ana mana Chiqoradan Buxoro viloyat, Buxoro tuman. Tuman bo'lsangiz, tuman yoki masalan Navoiy. Navoiy, Navoiy viloyat, Navoiyning o'zi, Navoiy xalqaro aeroport, hammasi. Bu aeroport belgilamanglar. Buxoro desam agar, Buxoro tuman. Mana. Bu yerda endi manzillar. Manda Galausio. Shahar. Keyin respublika deyapti. Buxoro viloyat. Respublikadan keyin tuman deyapti. Ana Buxoro xiyan deb o'zi nimachada yozdi. Ana bu yerda endi Buxoro viloyat deganlaridan keyin to'liq manzillar kerak Galausio. Shahri Gala Osiyo ko'chasi 15-uy. Mana shuni. Endi men o'zimnikini kiritdim, sizlarda farq yo'q. Pochtaviy indeks. Indeks pochtaviy indeks nima? Ha, buni hech qayerdan yo'qib qo'yasizlar, keyin qaytib-qaytib har doim farq kiritmaslik uchun. Pochtaviy indeks bu sizlar yashaydigan joylaringizni eng yaqin bo'lgan O'zbekiston pochtasini indeks kerak. Masalan, buni topishlaringiz uchun yoki bu yoqqa chiqmadi, indeksni qidirish degan joyi. Endi man o'zimnikini kiritsam, qaranglar, Gala Osiyo yo'q, birinchi Buxoro tuman, Gala Osiyo shahri ko'chalar kerak emas, chunki nima emas, mana iskach topilmadi deyapti. O'zbekchaga o'tkazamiz. Bu sayt boshqami, men hozir bitta sizlarga chiqmasa agar ichkaridan kirib tanlasalaringiz ham bo'ladi. Ana endi aytyapti, pochta отделение, ya'ni pochta bitta Buxoro shaharni o'zida shuncha pochta bor, 30 ta. Boshqa Olot, boshqa nimalarda esa boshqa ko'p. Masalan, Galausio, menda Galausio birinchisi, ya'ni 200-400, mana qaranglar. 200-400 eskisi, yangisi pochta indeksi. Ana, star indeks novi. Sizlar yangisini kiritasizlar, keyin bu yoqqa hamma nimalarni ko'rsatgan tuman Galausio shahrining ichidagi mahallalarni ularga tegirmaysizlar, faqat birinchi chiqqanini olasizlar, chunki eng yaqini sizlarga o'sha bo'ladi. Yoki sizlar yana boshqa joyda bo'lsangiz agar, boshqalarni tanlashlaringiz mumkin. Masalan, hozir birinchisi mana bu bo'libdi, lekin biz ana buni olamiz, faqat bu yog'i kerak emas, yangisini olamiz, chunki yangi indeksga kelish kerak. Shu masalan 200-400 ekan, Navoiyni top ko'rsataman, qaranglar. Navoiy. Что-то.
menyu saytiga o'tib topsalaringiz bo'ladi. Kirdi. Mana. Navoiyska oblasi. Navoiy nimasini barcha nimalari. Mana Beshrabat degani bor ekan. Juda ko'p. Zarafshon tumani. Ana shular hamma indeks chiqadi. Pochta indeksini aniqlab bo'lgandan keyin qaytib AliExpressga kiramiz. O'sha joyda mana bu yerda o'zlarining pochta indekslarini, ya'ni o'sha saytdan topgan pochta indekslarini yozamiz. Masalan, 300, 600. Bu endi bilmadim qayerniki. Bizaniki 200, 400. Ana shuni yozasizlar va saxranit knopkasini bosasizlar. Ana bu ham galochka bo'lishi kerak. Bo'ldi, bu tushunarli bo'ldi. Saxranitni bosib chiqasizlar, menda o'zi kerak emas. Chunki borujmanda mana. Xuddi shuni aytib o'ldirilgan bu ham. Bunda даже ko'cha ham yozilmagan, chunki u jumani pochtachilar toni bo'lgan, вообще toniydi u. Borgan bilan metr hech nima pasport, nima hech nima ko'rsatmayman, o'zi beraveradi. Kecha zakaz qilganimizda просто video qila olmadik, chunki men hatto ulgurmadim. O'shani ko'rib chiqaylik. Kecha zakaz berdik biza Lavi momentda, ya'ni soat 11:45 da. Mana bu narsani, sharikni. Bulari emas, o'tgan safar buni bergan edik, уже yubordi отправление, уже bizada nima berdi, informatsiya dostavki trek nomer bergan, уже bu yo'lda. Уже mana trek nomer tekshirib ko'rishlar ham mumkin. Shu narsa, lekin o'zim tekshirib ko'rganim yo'q. Endi bitta har doimgidek har doim bizga ko'rsatamiz. Statistikani ko'raylikchi, endi ko'p ko'tarilibdimi kanalimiz obunachilari foizi. Rahmat, uje ko'payapmiz. 888 qilib qo'yaylik shuni yoki ko'paytirsak 400 bo'lsa ham yo'q demaymiz. Auditoriya. Mana. Endi 1.6. Ha, endi bir kunda hech nima o'zgarmaydi-yu. Hammaga rahmat, kim podpiska qilib qo'ygan, uje kanalga like bosibdi. Hammaga rahmat. Bir boshdan kommentariyalar ham o'qib chiqaman. Javob bosam, javob yozaman, like bosaman. Shuni davom ettiraylik, shuni ko'paytiraylik. Hamma video yoqqan bo'lsa like bossin, keyin obuna bo'lib qo'yinglar, hech nima masaladan ketmaydi. Shu qizil knopkani shunday bosib qo'yinglar bo'ldi. Keyin qizil knopkani bosishdan nima foyda deb so'rashlaringiz mumkin-da, menga nima foyda bo'lishi mumkin deyishingiz mumkin. Masalan, siz qizil knopkani bosishki bizani kanalimizga a'zo bo'lasiz, keyin konkurslarda ham ishtirok etasiz. Uje 1000 ta podpischik bo'lsa biz konkurs qilamiz degan biz kamida 20 ta sovg'a qilib. Chunki uyda уже посылка ana shu 0.01 dollarga olganlarimiz to'lib ketgan, o'shalarni konkurs qilib tarqatamiz odamlarga. Keyin podpischik bo'lsangiz birinchi nimasi shu konkurslarda ishtirok etasiz. Ikkinchisi, biza qachon faqat video qilsak foydali mavzularda sizlar aytgan kommentariyadan mavzu kommentariyaga yozgan mavzularingizni video qilsak agar sizlarda boradi. Bo'lmasa agar topolmaysizlar videoni, agar poyska berib topmasalaringiz, shunisi bor. Agar podpiska qilib qo'ysalaringiz agar biza video qilgan paytimiz sizlarga boradi, ya'ni udamlinga yangi videolar haqida. O'sha uchun bitta qizil knopkani shunday bosib kulrang qilib qo'yinglar. Sizdan hech nima ketmaydi. Qildizlar. Rahmat kattakon. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Mana shu foizni 5-6 ichmasa ko'p ko'taraylik. Bu videoni maqsadi 2% bo'lsin yoki 2.5%. Shuni ko'tarib qo'yaylik. Hammaga rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.